Bay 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 bay. Asus ROG Zephyrus G15 sizlarga yorqin ranglarda. Ryzen 7 6800HS protsessor hisoblanadi. 8 yadro 16 patok, 4.5 GHz'dan oshiqqa razgon beradi. 16 GB operativ xotira DDR5 4800 MHz. Siz bu operativ pamyatini 32 yoki 64 GB'gacha ham kuchaytirsangiz bo'ladi. Va albatta RTX 3060 6 GB video kartasi bilan ham jihozlangan. Shu qatorda 512 GB M.2 NVMe SSD hamda yoniga 1 yoki 2 yoki 4 TB'gacha SSD qo'ysangiz ham bo'ladi. Sizlar uchun eng zo'r tomoni 15 dyum 165 Hz ekran bilan 2K razrashena bilan sevimli ishingizni bajarish yoki da o'yin o'ynash, ayniqsa mana bunday komfort bilan bo'lsa-chi, brat, nima deyapti? Asus ROG Zephyrus G15 modelimizni chegirmalar asosida xarid qiling. One Computer sizlar uchun doim ishonchli tanlov.